Azizlar, bugungi dasturimiz Alloh mo'jizasi haqida bo'ladi. Shunday ekan, videosida minglab qaras bosishingizni iltimos qilamiz. Assalomu alaykum mu'min musulmonlar hamda mehr daryo insonlar. Barchamiz bilamizki, bu dunyodagi barcha narsalarni Alloh taolo yaratgan. Bu dunyodagi barcha mo'jizalar faqatgina Allohni amri bilan sodir bo'ladi. Lekin oramizda shunday odamlar borki, bunday mo'jizalarni bu shunchaki tabiat hodisalari xohlagan vaqtida sodir bo'ladi deb o'ylaydi. Men bugun aynan shunday odamlar uchun video tayyorladim. Iltimos, agar malol kelmasa, klass bosib, video ostida o'z fikringizni yozib qo'ysangiz, faqat shundagina bu dasturimiz o'sha xudoga ishonmaydiganlargacha yetib borib zora o'zlariga kerakli xulosani chiqarsalar. Hozirda texnologiya anchagina kuchayganligi sabab ko'plab Alloh mo'jizalarini isbotlashmoqda. Lekin buni qarangki, olimlar men bu narsani isbot qildim deb endi olamga jar solishmoqchi bo'lishganida, bu mo'jizalar bundan 14 asr oldin umuman texnologiya bo'lmagan davrda Qur'oni Karimda yozib qo'yilgan edi. Azizlarim, ulardan biri bitta dengizdagi ikki xil bir-biriga umuman aralashmaydigan, ta'mi va harorati ham farq qilmaydigan suvdir. Bu masala bo'yicha dunyodagi eng kuchli olimlar o'rtasida juda ham kuchli bahs bo'lgan edi. Nima uchun suv bir-bir bilan aralashmaydi degan savolga bir necha yillar izlanib, javob topishgan edi. Buni qarangki, uni javobi 14 asr oldin Qur'oni Karimda yozib qo'yilgan edi. Rahmon surasi 19-chi oyat. Daryo dengizlarni bir-biri bilan uchrashadigan qilib qo'ydi. Rahmon surasi 20-chi oyat. O'rtalarida to'siqdan o'tib o'tolmaslar. Shur dengiz bilan chuchuk suvli daryo o'rtasida bir to'siq bo'lib, ular bir-biriga aralashib ketmaydi degan ma'noni anglatadi. Yoki yerni qarorgoh etgan, uning uzra anhorlar qilgan, unga tog'lar qilgan va ikki dengiz o'rtasida to'siq qilgan zotmi? Alloh bilan birga boshqa iloh bormi? Yo'q, ularning ko'plari bilmaslar. Ikki dengiz, dengiz va daryodir. Birining suvi ikkinchisiga quyiladi, ammo aralashib ketmaydi. Daryoning chuchuk suvi shur, dengizning shur suvi chuchuk bo'lib qolmaydi, chunki Alloh ularning o'rtasiga tabiiy to'siq tortib qo'ygan. Naml surasi 61-chi oyat. Undan tashqari Qur'oni Karimning yana bir oyatida Alloh shunday marhamat qiladi. U ikki dengizni, bunisi chuchuk shirin, unisi shur achchiq qilib oqizib qo'ygan va oralariga ko'rinmas to'siq hamda ochilmas sarhad qilgan zotdir. Barcha ummonlar va dengizlar shur, daryolar chuchuk, daryolar oqib borib suvini dengizlarga, ummonlarga qo'yadi. Ammo bu bilan dengiz suvi chuchuk bo'lib qolmaydi, daryo suvi shur bo'lib qolmaydi. Zotan daryolarning suvi ham dengiz va ummonlardan bug'lanib ko'tarilgan suvdan iborat. Furqon surasi 53-chi oyat. Zamonaviy olimlarimiz dengizlarni o'rganib, ko'pgina joylarda ikki xil suv bir joyda turgan bo'lishiga qaramasdan, bir-biriga aralashmay, harorati, zichligi va sho'rligini saqlab qolishini aniqlashdi. Dengizshunoslar tepadagi oyatlarni isbotlash uchun qattiq kirishadi va rostdan ham ikkita dengiz o'rtasida Qur'onda keltirilgan to'siq borligini aniqlashadi. Azizlarim, menimcha Allohning qudratini tan olishimiz uchun mana shu tepada keltirilgan oyatlarimizni o'zi yetarli bo'lsa kerak. Bir narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, buni bandasidan emas, eng avvalo Allohdan so'rang. U zot sizga albatta yordam beradi. Agar tayyorlagan dasturimiz sizga yoqqan bo'lsa, klass bosib, albatta fikringizni kommentariyga yozib qo'ying. Shunday videolarni ko'proqni ko'raman desangiz, kanalimizga qo'shiling. Barchamizni Alloh o'z panohida asrasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha.